Wait in town and tell the people. Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, e'tiboringiz markazida yana Sport Plus kanali. Qadrli do'stlar, xabaringiz bor, kuni kecha yangi video chiqarganimda Hamza Chimayevning turmush qurganligi to'g'risida aytib o'tgan edim. Ko'pchilik kommentariyada Hamza Chimayevning to'ydan lavhalarini so'radi va hozirgi dasturimiz aynan mana shu Hamza Chimayevning to'ydan olingan lavhalar to'g'risida bo'ladi. Marhamat, tomosha qiling. Do'stlar, Sport Plus kanalidan uzoqlashmang, hali oldinda. Bugunning o'zida MMA, ya'ni UFC yangiliklar ham bo'ladi. Ora domu kerla de, dogila sa samogne, kha hobi